Бүгінге шыддатли заманда транспорт воситалары күндалік хайатымызның ең яқын көмәкчісі болып қалмақты. Юртымызда халы тұрмыш фараваллігіні юксәліші, айнықсы автомобиль созлік санаты ізчіл рывожланы барайоткені нәтижесіде шахси транспорт воситалары саны ашып, йолларда автоулулар қатнау көпайген. Бұ есі харекетләніш хафсілігіні тәмилләш, фараларының хайаты ва сағлігі, мал-мүлкілеріні хымайы қылыш, самарадарлігіні янада ашшіні тақаза етеді. Joylarda o'tkazilayotgan keng qamrovli harakat xavfsizligi tadbirlari transport vositalari va piyodalar, jumladan bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Xususan bu boradagi kamchiliklar bartaraf etilib, transport vositalarining texnik tayyorgarligi ko'rikdan o'tkazilmoqda va mazkur masalaga jamoatchilik e'tibori ham qaratilmoqda. Navbatdagi tadbir Buxoro viloyatida tashkil etildi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan navbatdagi o'rganishlar jarayonida ayni shu jihatga alohida e'tibor qaratildi. Kobalt rusumli avtomashina egasi o'z haq-huquqini juda yaxshi biladigan fuqaro bo'lib ko'rindi, ammo avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlari oldida yo'qligi, ustiga ustak svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib kelayotganligi sababli ushbu avtomashina belgilangan tartibda vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Bunday holat juda ko'p bor takrorlanadi. Inspektor mashinani to'xtatish bilan unga hujjatlarini taqdim etish o'rniga uyali aloqa vositasidan foydalanib, bu holatni kim orqali bosti-bosti qilish mumkinligini o'ylab qolamiz. Agarda hujjatlar risoladagidek bo'lsa, belgilangan qoidalarga amal qilsak, o'zimiz va kimningdir yuzini shot qilmaymiz. Mana bu Matiz rusumli avtomashina sohibi ham bayonnoma rasmiylashtirilmasligi uchun qaysidir bir tanishini murakkab vaziyatga solib qo'ygani aniq. Yakunda esa uning ham hujjatlari oldida yo'qligi aniq bo'ldi va belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rildi. Inspektorlar e'tiborini Kobalt avtomashinasi haydovchisi tortdi. Ushbu fuqaro spirtli ichimlik iste'mol qilib, o'zi va atrofdagilar hayotini xavfga qo'yayotganini hech bir so'z bilan izohlab bo'lmaydi. Mazkur haydovchiga nisbatan ham hujjatlar rasmiylashtirilib, avtomashinasi jarima maydoniga qo'yildi. Nexia haydovchisi ham nafaqat o'zini, balki atrofdagilarni ham hayotini xavfga qo'yib, mast holda harakatlanib yurganligi aniqlandi va ushbu haydovchiga ham hujjatlar tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Bugungi kunda yo'l patrul xizmati xodimlarining asosiy vazifasi kimnidir jarimaga tortib, unga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirishdan iborat emas, aksincha harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iborat. Mana bu Lacetti avtomashinasi haydovchisi ayolining homiladorligi bois favqulodda harakatlanayotganligi sababli xodimlar tomonidan unga nisbatan uning oilaviy holati tushunilib, o'z manziliga yetib olish uchun barcha zaruriy choralar ko'rildi. Ananın şehirde uyuyayım, öşe uçuyum, mecbur şunu yapayım. Hayat uyuyayım. Ana şehirde. Ne yapıyorsun, öyle değil, ne yapıyorsun, yan kalmadan. Dereyiminde de mazan bir mektir dedi, üçen iki kilo tıkandım, biz kayıt Narsa oluyordum, iki kayıt ettim, bir mekil olma. O da karşı güzelsizler, maalesef öyle bir şarj ucunu düşünüp, bir martı o koklandırı yoran kurmadaydı hoca. Kayıt arılmasın, düşündünüz mü? Rahman. Salama dönün. Sol bunu okuyayım. Xuddi shunga o'xshash yana bir holatda Nexia haydovchisi ham farzandining betobligi tufayli shoshilayotganligi bois mazkur haydovchiga nisbatan ham barcha zaruriy ehtiyot choralari ko'rildi. Biz kimningdir qoida buzarligini ommaga namoyish qilib izoh qilishdan yiroqmiz. Maqsad bitta: yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda aholi salomatligini ta'minlash. Bu kun Ziloloh Do'xulova va Bosnabiyev, Buxoro.